intilganga tole yor deydi. Sandan harakot, mandan barakot deydi. Tirikchilikda ayb yo'q deydi. Halolmi? Bo'ldi, uni ayb deb bo'lmaydi. Bo'ldi, shunga yetyapti bilimimiz, kuchimiz, libbo ish qilamiz halol bo'lgandan keyin. U tozaxonada haromxo'rlarga o'sha qimor o'ynab boy bo'lgandan ko'chada makulatura yig'ishtirib yurganimiz afzal. Musulmon shunday fikrda bo'ladi. Yoki ana haromxo'r o'g'rilarga o'xshab nima misol janozada bittasini velosipedini minib ketsa, misol talpada bilmay gogoda bo'lib qoladi-yu. Janozada velosipedlar yo'qoladi masalan. O'sha haromxo'r ham keladi janozaga. Ko'zi chamqaladi, turib saloti janoza deganda ular endi o'zini ishi-ku professional bo'ladi. Shunday bitta hojdadani velosipedni minib ketdi. Germanskiy bo'lsa $500. 10 minut. Shunday bitta bosadi, bitta rangni o'zgartiradi, ochiq sotib $500.